Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Uyda qattiq ish qilyapmiz, xudo xolasa, nasib etsa. To'ylarda ham boshqa harakat olib turibmiz, xudo xolasa. Umidjon ukam, bir qarab qo'yasiz endi Umidjon. Umidjon, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Mebel ishlarni, zo'r ishlarimizni qilib beradi. Alloh rozi bo'lsin jonim Umidjondan. Ko'p domlalarga xizmat qilgan, masjidlarga xizmat qilgan. Mana bizga ham xizmat qilgan keldi, Alloh rozi bo'lsin. Mebellarni qilib berish, yine oshxonamizga mebel qildiradigandik. Shu xizmatdamiz hozircha. Ana mana deb endi qo'limiz tegyapti. Xudo xolasa azizlar, men hozircha uydaman. Alohida bu videoni olyapmizki, boraman deganlar murojaat qilinglar. 3-kuni inshaalloh Makka Mukarramaga, avval Madina, keyin Makka qilib, Xudo xolasa Saudiyaga sayohatimiz, ibodatimiz, ziyoratimiz, sayohatimiz hammasi bo'ladi inshaalloh. Boraman deganlar murojaat qilinglar. Xudo xolasa inshaalloh o'zimiz bosh-qosh bo'laylik, o'zimiz billo boraylik, ziyoratlar qildiraylik. Xudo xolasa boraman deganlar 3-sentyabrga inshaalloh taolo. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.